Kitob insonning aqlini yetuk bo'lishi, erkin fikrlashi hamda dunyo qarashining kengayishida asosiy o'rinni egallaydi. Hammaga salom, sizlar bilan yana men Muxlisa. Bugun sizlar bilan gap, nutq hamda matn haqida bir qancha ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Demak, bugungi birinchi mavzuimiz gap. Gap bir qancha so'zlardan tuzilgan bo'lib, ma'lum bir tugal fikrni bildiradi. Gapning birinchi harfi har doim bosh harfda yoziladi. Mana masalan, yaxshidan bog' qoladi. Gap ifoda maqsadiga ko'ra 3 xil turga bo'linadi. Darak gap, so'roq gap hamda undov gap. Darak gap biror ma'lum narsadan xabar berilayotganda ishlatiladi hamda oxiriga nuqta qo'yiladi. So'roq gap esa ma'lum bir savol berilganda ishlatiladi hamda oxiriga so'roq belgisi qo'yiladi. Undov gapda esa his-hayajon, tashvish, hayratlanish yoki iltimos ma'nosida ishlatilib, oxiriga undov belgisi qo'yiladi. Mazmunan o'zaro bog'langan bir qancha gaplar jamlanmasi matn deyiladi. Matnda doimo sarlavha qo'yiladi. Ma'lum bir fikrni ifodalash hamda fikr almashinish jarayoni nutq hisoblanadi. Nutq dialog, trialog ko'rinishlarida ham bo'lishi mumkin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qanday yordam berishim mumkin? Abdulla Qodiriyning o'tgan kunlar romanini olmoqchi edim. Necha kunga olsam bo'ladi? 3 kunga olsangiz bo'ladi. Bugun dushanba bo'lsa, chorshanbagacha olishingiz mumkin. Rahmat sizga kattakon. Sog' bo'ling. Xo'p, rahmat. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Agar sizga video yoqgan bo'lsa, like bosing. Agar qandaydir takliflaringiz yoki savollaringiz bo'lsa, sharhlarda qoldiring. Sizning fikringiz biz uchun muhim.